Assalomu alaykum. Beruniy beton quyish xizmati obunachilari stoyash quydirajaq bo'lib, qiziqib bizlarni kuzatib, ko'rib yurganlar. Mana yana bir yerdagi stoyashga bordiyorimizni bitirdik ishimizni. Bu Beruniy ofida Navoiyda Abullo akaning uyining stoyashkasini bitirdik. Bu yerga ketgan xarajat 1,5 kamazdan ziyodroq shibin taş ketdi, 1 kamaz qum ketdi, 100 xalta sement ketdi. Ondan keyin tina klyonka oldi. Setkisi de bor qo'yilgan yerlari. Mana bizlar stoyashkaning standartniy bahasi kvadratini 40 ming so'mdan qo'yamiz. Bordiyorning balandligine qarab bo'ladi. Masalan, 1 metr balandlik bo'lsa 100 ming so'm, 40 santi balandlik bo'lsa 40 ming so'm. Bu yerda bo'lsa mana 40 santi balandlikda bo'ldi. Bordiyori stoyashkasi 141 kvadrat bo'ldi. Mana bordiyorimiz qo'ygan. İşte bitirdik hozir. Endi ketib boramiz. Vertolyotining ozroq bitmay qolgan yeri bor edi, bitirdik.